Bismillahirrahmanirrahim. Altalar ve Master Reading Part 1 Exercise 26'nın tahlilini başlayalımız. When I started college, I wanted to find a club to join. Ben kolejini başlayanımda koşuluş için özümge klub topuşunu xoğladım. One of the first ones I looked at was ballroom dancing, a type of dance you do with a partner. Birinci bölüp körgenlerimden bittası bu ballroom dancing idi, yani ballroom raqsı. Bu shunday raqs ediki, partner bilan, ya'ni birgalikda raqsga tushishingiz kerak edi. The people there seemed to be having a great time, so it was not for me to find a partner. U yerdagi odamlar juda ham yaxshi vaqt o'tkazayotgan edi. Shuning uchun, qaranglar, mana shu yerda it was not, for example, difficult so'zimi qaysidir so'z tushib qolgan. Bu yerda xato bo'lib ketadi, agar xuddi shu tartibda tarjima qilsak, ya'ni partner topish menga emas edi. Naboratiga partner topish menga qiyin bo'lmadi, bo'lishi kerak edi. It was not difficult so'zi tushib qolgan bu yerda. It didn't cost much, so I decided to join the club. Buning narxi uncha ham ko'p tuyulmadi, shuning uchun men bu klubga qatnashishni xohladim. Join bo'ladi. Ikkinchi savolimizni javobi, birinchi savolimizga partner bo'ladi. İkinci savolimizni javobi aynan birinchi berilgan gapda berib o'tilgan, ya'ni klubga joylashish join so'zi bilan. The first week I went, I was really worried because the teacher told us that there were 19 different dances we had to learn. Birinchi borgan haftamda juda ham tashvishlandim, xavotirlandim, chunki o'qituvchimiz bizga 19 ta raqs turini o'rganishimizga to'g'ri kelishini aytdi. Because bo'ladi 3-chi savolimiz aynan eng oxirgi abzatsda olingan, ya'ni chunki degan ma'noda bu yerda because to'g'ri keladi. Suitable. But it has been fine. Ammo bu juda ham yaxshi bo'ldi. When there is a new thing to learn, he shows it to us lots of times and makes sure we are all good at it before we do the next thing. Qachonki o'sha yangi narsani o'rganishni boshlaganimizda u bizga buni ko'p marotaba ko'rsatib berardi va boshqa narsani qilishdan oldin, ya'ni keyingi narsani qilishdan oldin aynan biz shu nimada o'rgatgan narsasida yaxshi bo'lganimizga ishonch hosil qilar edi. When I joined, I didn't know any of the other people in the club because we all studied different subjects. And different 4-chi savolimizga people bo'ladi, 5-chi savolimizga different bo'ladi. Aynan tepalardan olingan. Shular suitable keladi, ya'ni mos keladi. Ya'ni men o'sha qatnashganimda men u yerdagi odamlarni, klubdagi boshqa odamlarni bilmasdim. Chunki hammamiz har xil fanlarni o'qirdik. Demak, different bo'ladi bu yerda. I thought in some people blah. But it's been a great way to meet people and I've made some of my best friends in the club. Lekin bu narsa o'sha yangi odamlarni uchratish uchun juda ham zo'r yo'l bo'ldi va men shu klubda juda ham zo'r do'stlar orttirdim. Demak, 6-chi savolimizda club bo'ladi. Aynan shu oldin tepalarda berib o'tilgan va bizaga aynan